Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozirgina Prezident Mirziyoyevning Facebook tarmog'ida byurokratiya va korrupsiyaga yo'l qo'yganlar kechirilmaydi degan bayonotini o'qib qoldim. Bayonotni Ozodlik radiosi ochiqlagan. Xo'p. Rasa o'zi xabaringizlar bor, kechagina jurnalist Anora Sodiqovaning, ya'ni singlimiz o'zining jurnalistik surishtiruv ortidan ochiqlagan korrupsion holatni o'qidik yani va uni ortidan singlimiz bosimga uchradi. Ha, bo'ldi. Tahdid bo'lmasa men hech qachon saytdan material olib tashlamayman. O'zi tahdid bo'lgan taqdirda ham ko'pincha olib tashlamaganman. Hayotga tahdid bu faqat meni yolg'iz o'zimga emas, sheriklarim, boshqa jurnalistlarga ham tahdid bo'ladi. Surishtiruv o'tkazishdan maqsad bu shu materialni e'lon qilish bo'ladi. Jurnalistga shu kerak. Dalil keltir yoki sudga ber, borana IIBga ber deb. Bu gaplarni bilasizmi? Propaganda bilan shu vaqtgacha davlat propagandasi bilan shug'ullanib kelgan, hech qachon tahdidga uchramagan odamlarni og'zidan chiqayotgan gap bu. Bu tahdid ortida kim turishi mumkin? Kimni tanqid qilganman? Shu odam bo'lishi mumkin albatta. Men tanqid qilgan odam aniq-ku. Tanqid qilgan odamim aniq, familiya aniq, joy aniq. Ben surishtiruv o'tkazishga hojat yo'q deb o'ylayman. Xo'p. Agar haqiqatda amaldagi prezident gapiga javob beradigan bo'lsa, qani shu jurnalist sinimizni korrupsion bir sistemani bir qismini ochgani uchun va o'sha korrupsiyaga aloqador shaxslarni va o'sha korrupsiyaga aloqador shaxslarni gapirib chiqqan jurnalist sinimizni ham bosimga olganlarni bir topib bir marta bo'lsa ham kechirmasinchi bir ko'raylik biz. Chunki 5 yildan beri prezidentni gapirayotgan gap asosan gap bo'lib qolib ketyapti. Hayron qolaman shu 5 oy bo'ldi qo'yganimizga, 1 yil bo'lgan qo'yganimizga prezident qo'l qo'yadi, sudga 3 oydan keyin yurishi o'zgaradi, turishi o'zgaradi, qip qizil paraxo'r bo'ladi, qora bilan qo'l. Men aytdim, yo'q, u mumkin emas, sud unday qilmaydi. Yo, mana dalil, mana gap, mana ushlov. Hamma biladi-yu, lekin bilmaslikka oladi. Ko'radi-yu, ko'rmaslikka oladi. Bu tomoshabin. Bu siyosatimizga xiyonat. Prezident Mirziyoyev sizdan talab. O'zi korrupsiyaga botib ketgan bu boshqaruv, ya'ni siyosiy boshqaruv korrupsiyaga botib ketgan. Buni mutlaqo qo'rqmasdan ochib aytish kerak. Haqqimiz bor uni aytishga. Chunki shunaqa. Xo'p bo'pti, mana siz mana shunaqa deb bayonot beribsiz. Ya'ni byurokratiya va korrupsiyaga aloqadorlar kechirilmaydi. Bir marta mana mashi sinimiz jurnalist Anora Sodiqova olib chiqqan, ya'ni o'zini jurnalistik surishtiruvi bilan olib chiqqan holatni bir marta kechirmaydi desa ko'raylik. Bir marta. Bu talab sizdan yani. Hatto bilmadim, chunki bu gapirgan gapingiz o'zi vechni faqat asosan gap bo'lib qoldi. Bu ham menimcha faqat gap bo'lib qoladi. Yo bo'lmasam buni to'g'rilang. Bo'lmasam qo'ying, men aytdim anunda, iste'fo bering, o'rningizga men o'tiring deb buni to'g'rilang bu ishlarni buni. O'sha siz ham hukumat ham, chunki sizlar qila olmaysizlar bu ishni. Sizlar bu davlatni sizlar boshqara olmaysizlar. Ko'pincha yirik moliyaviy jinoyatlar ortida hukumatga yaqin odamlar yoki amaldorlar turadi. Yaqinda ana shunda yirik moliyaviy jinoyatlar ortida turgan hukumat vakillarining nomlari Pandora Papers hujjatlarida oshkor qilindi. Mana shu oshkor qilingan nomlar ichida Vladimir Putin, Alisher Usmonov, Tony Blair bilan birga o'zbekistonlik Jahongir Usmonovning ham nomi bor edi. Balki siz Jahongir Usmonovni tanimassiz, lekin uning otasini yaxshi taniysiz. Otasi O'zbekiston iqtisodiy blogini boshqargan, savdo-sanoat vaziri bo'lgan va shu bilan birga xalq orasida shakar qiroli nomi bilan mashhur bo'lgan Mirabror Usmonovdir. Jahongir Usmonov ana shu moliyaviy elita liderining farzandi bo'lib, u bugungi kunda bir qancha kompaniyalarni boshqarib keladi va bu kompaniyalar zanjiri bizni ofshor hududlarga, moliyaviy jinoyatlarga yetaklaydi. Jahongir Usmonov ko'pchilikka futzal assotsiatsiyasining sobiq vitse-prezidenti sifatida tanish. Ha, o'sha mashhur va ayni damda marhum senator Mirabror Usmonovning o'g'li Jahongir bugun ko'pchilikning og'ziga tushmasa-da, u otasidan meros qolgan yirik biznes imperiya xo'jaligini tebratib kelmoqda. U Yevropa banklarida hisob raqamlariga ega va afshor hudud hisoblangan Britaniya Virgin orollarida 2014 yilda ro'yxatdan o'tgan Vanguard Investments Limited kompaniyasining yagona benefitsiari hisoblanadi. Shuningdek, Savdogar bankning 30% aksiyalariga egalik qiladi va bu unga tegishli bo'lgan biznesning hammasi emas.
Jurnalistik surishtiruvlarimizda shu narsa ma'lum bo'ldiki, o'sha vaqtda Mirabror Usmonovga tegishliligi aytilgan Xorazm shakar, Angren shakar korxonalarining yirik-yirik mablag'larini soliqlardan yashirish uchun va xorijdagi ofshor kompaniyalarga hisob raqamlariga olib chiqish uchun aynan Izgu maqsad xalqaro xayriya fondi yaxshigina vosita bo'lgan. Amaldorlar o'zlariga tegishli bo'lgan pullarni xorijga olib chiqishlari uchun, soliqdan yashirishlari uchun xalqaro xayriya fondlar ayni muddao bo'ladi. Agar bu xalqaro xayriya fondiga cheklanmagan miqdorda tashqariga pul olib chiqish yoki olib kirish imkoniyati berilgan bo'lsa, yana ham yaxshi. 2017-yilda shakar qiroli Mirabror Usmonovga qo'l keladigan aynan shunday Ezgu maqsad nomli xalqaro xayriya fondi ochiladi. Va bu xalqaro xayriya fondining maqsadi etib, saxovat, muruvvat, mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilarida murakkab operatsiyalarni o'tkazish vazifasi yuklanadi. Shu bilan birga fondga bosh vazir Abdulla Aripov imzosi bilan istisno tariqasida qator imtiyozlar beriladi. O'zbekiston havo yo'llari va O'zbekiston temir yo'l ular fond xayriya dasturlari ishtirokchilari bo'lgan shaxslarni fond yuklari va tovarlarini imtiyozli tariflar bo'yicha tashish va jo'natish, shuningdek fond yuk va tovarlari aeroportlar hamda temir yo'l stantsiyalarida saqlash davrida to'lov undirilmasdan saqlash mumkin. Shu bilan birga Tashqi ishlar vazirligi, axborot texnologiyalari va kommunikatsiyani rivojlantirish, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirliklari fondga yaqindan yordam ko'rsatishlari belgilab berilgan. Ushbu imtiyozlarga qo'shimcha tarzida o'sha yilning fevral oyida Ezgu maqsad xalqaro xayriya fondini yanada tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risida qaror chiqariladi. Bu qarorda istisno tariqasida fondning vakolatli bank tomonidan xizmat ko'rsatiladigan hisob raqamlariga xorijiy, jismoniy va yuridik shaxslardan beg'araz asosda mablag'lar olishiga va yuborishga ruxsat etilgan. Xo'sh, bu fond nima uchun sirli? Bu fond nima uchun bizda jurnalistlarda shubha uyg'otdi? 5 yildan beri faoliyat yuritgan Ezgu maqsad xalqaro xayriya fondi haqida biz O'zbekistonda bironta ochiq manbani topa olmadik. 5 yil davomida bu fond hech qayerda o'z faoliyati haqida hisobot bermagan. Biroq biz topgan manbalarga ko'ra, Ezgu maqsad xalqaro xayriya fondi bilan ofshor hududlardagi Jahongir Usmonovga tegishliligi ko'rilgan kompaniyalar o'rtasida milliardlab mablag'lar aylangan. Tabiiyki, biz fond rahbari Kamola Sharipovani savolga tutdik. Kimlar bu fond uchun mablag'lar ajratadi? Umuman Kamola Sharipova bunday yirik mablag'larni qayerdan olgan? U fondga kimlarni jalb etadi? Kimlardan pul oladi? Bu savolga Kamola Sharipova javob berishga qiynaldi. 5 yil davomida fond kimlarni operatsiya qilgan, qayerda, qaysi kasalxonalarda operatsiya qilganini ham Kamola Sharipova ochiqlashni istamadi. Fond rahbari oddiygina SMS orqali bizga 5 yil ichida 200 nafar odamni operatsiya qilganini ma'lum qildi. Va shu bilan birga ularning familiyalarini, ularga tegishli ma'lumotlarni ochiqlashni umuman istamadi. Fond nizomiga ko'ra Kamola Sharipova Sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlik qilishi hamda saxovat, muruvvat, mehribonlik uylari va ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari tarbiyalanuvchilarga yordam ko'rsatishi nazarda tutilgan. Bizning surishtiruvimizga ko'ra 2017-yildan shu vaqtgacha Ezgu maqsad xalqaro xayriya fondi tomonidan saxovat va muruvvat uylari qariyalarga yordam ko'rsatilmagan. Bu uylar qariyalari orasidagi bemorlar asosan davlat mablag'lari tomonidan operatsiya qilingan. Eng qizig'i mana shu yo'nalishda faoliyat yuritayotgan Sog'liqni saqlash vazirligi xodimi hatto Ezgu maqsad fondi haqida eshitmaganini ma'lum qildi. Fond rahbari Kamola Sharipovaning fikricha, fond haqida ochiq ma'lumotlarning yo'qligi va fondning hech qayerda hisobot bermasligi, oddiygina veb sahifaning ham mavjud emasligi ortiqcha prinsipial masala emas. Ammo O'zbekiston Respublikasi qonunlariga ko'ra, har qanday fond o'zi haqidagi hisobotni ochiqlashi, jamoatchilikka ma'lum qilishi kerak. Aks holda fond haqida shubhalar ortaveradi. Ayniqsa fond raisining ofshor hududda kompaniyalari bo'lsa, Yevropa banklarida hisob raqamlari bo'lsa va ular o'rtasida yirik mablag'larda muomala bo'lgan bo'lsa, bu fondning yuqorida aytganimizdek maxsus pullarni yashirish, olib chiqib ketish uchun ochilganiga shubha qolmaydi. Yana biz topgan ma'lumotlarga ko'ra, Ezgu maqsad xalqaro xayriya fondi xorijdan yirik tibbiy uskunalarni keltirgan. Qiziq savol tug'iladi. Imtiyozlar evaziga keltirilgan o'nlab tibbiy uskunalar qayerda saqlanmoqda va kimlarga xizmat qilmoqda? Umuman olganda, kichkinagina hududda joylashgan Ezgu maqsad fondi bu tibbiy uskunalarni qayerga joylashtirgan? Biz fondga borganda u yerda bironta tibbiy uskunaga ko'zimiz tushgani yo'q. Balki bu savolga javobni fond bilan bir hududda joylashgan Ezgu niyat ko'p tarmoqli klinikasidan izlash kerakdir. Bu klinikaning ta'sischilari 5 nafar bo'lib va bu 5 nafar ta'sischilar yana xorijdagi bir nechta kompaniyalarga tegishliligi aytiladi. Va bu kompaniyalar bizni yana o'sha Jahongir Usmonov familiyasiga yetaklaydi. Aslini olganda fond sirini bizga Kamola Sharipova oshkor etgandek bo'ldi. Fond haqida jiddiy hisobotlarni surishtirganimizda, u bizga bu fond ortida katta bir oila borligini, bu oila haqida u ko'p narsani biladi-yu, ammo ayta olmasligini bildirdi.
Qiziq, bu oila kim ekan?